11 ming so'm baraka topsin, xursandchilik. Bor baraka. 11. Bu necha mana o'q? 2400 so'm. Mana бародарон диҷада баррачаҳои нас, гӯсфандҳои нас 4-5 будааст, 2400 сум. Buni necha qildi bozor? 1900 so'm. Mana 1900 so'm bozor narx kardааст. Buni necha ekan mana bunisi? Mana 2600 so'm. Ha, 2600 so'm. Buni necha qildi bozor? 2000 so'm. 2000 somon bozor narx kardааст. Buni-chi? 2700. 2700 so'm. Bozorchi? 2200. 2200 bozor narx kardааст. Bu katta necha mana bu? Ana g'uspandina 3000 somon. Bozor necha qildi? 2,5. 2500 so'm narx kardааст bozor. Hammasini o'zi badani bilan. Bu-chi mana bu? Rais? Bu 25. 2500 so'm budааст. Buni necha qilgan bozor? 2100 kardааст. 2100 so'm bozor narx kardааст. Mana bu qoldi endi. Bu-chi? 2500. 2500 so'm budааст. Bozor nima qildi buni? Bozor ровно 2000 somon narx kardааст. Mana Artistoni jada xela g'uspandои нас. Bu qichqorni ham oling. 17 oldim. Bo'l, 17 olding. 1252 aytdi. Yerga qarab qarab turdi. Mayli, ketdi. Yana bir o'yin olib ketdi 970 so'm. Mana Artiston aziz 1200 so'm bozor. 1200 mega bozor 970 so'm narx kardааст. Bu nima bu? Serkami, cho'rimi? Taka. Mana taka budааст 1200 mega bozor 970 so'm narx kardааст. Bu necha pul ekan jo'na taka? Buni necha ekan? 2000. Buni nima qildi bozor? 16 qildi bozor. Bu serka. Mana 1600 so'm bozor narx kardааст, narxi 2000 somon. Toza serka. Serkami? Serka deysizlar, bu kavsh. Abi endi taka ham serka nima bor bir xil. 15. Mana бародарон aziz, гӯсфанд мода савдо шудааст 1500 сум. 1500 харидааст. Bu necha ekan? Buni ham oldingizmi? Bu necha pul? 1000 so'm. Ina eng 1000 so'm budааст. Bozor necha qildi buni? 1 so'm bozor qildimi? Narxi necha pul? Narxi 1300 so'm budааст, bozor 1000 so'm narx kardааст. Mana Artistonada ijada 4 ta serka budааст, 1300 so'm budaaст, bozor. Bularni nechidan qildi? 1100 so'm kardааст, nadodааст, insha 850 so'm bozor narx kardааст. 850 1100 so'm kardааст. Mana Artistonada ijada bor bitta g'uspand savdo shudааст 900 so'm, endi maydash 850 so'm. 850 900 so'm savdo shudааст, xaridааст, hardish narx. Mana 1750 so'm budааст, bozor 1700 so'm narx kardааст. G'uspand narx. O'zing yema, qo'yga yedirma. Shunday bo'ladi. Bu kichkina necha pul ekan? 700. Mana barracha 700 so'm bo'ladi. Bulari nechidan? Mana inosh 850 somon bo'ladi. 16dan ko'tarib beraman. Bu 850 so'm. Mana savdo shudааст 850 so'm. 1050 so'm egasi. Har dusha yakcha 1050 somon xaridor. 1050 so'm, 1050 so'm, 850 so'm. Moskvadagilarga salom. Ha, moskovskilarga salom. Bu katta necha ekan? Kimdan bular? Bu necha pul aka? Mana necha pulandi? Ha. Ana G'uspandi kalon 2000 somon. Bu maydasi necha pul? Bu ham 2000 mi? Har dush 2000 somoni budааст. Bu arzon meshudan. Bu duta baracha savdo shudааст 1150 somoni. 1150 сомонӣ савдо шудааст. Ҳардуш якҷоя. Oldingizmi? Ana do'stон aziz, duta barrachai naqd hisori савдо шудааст. 3300 сум. Ҳардуш якҷоя 3300 савдо шудааст. Элита будааст. Faqat rasmga tushdi. Internetga ham taylayverasiz. Yegasini taylamang, chiqib. Nechi pul ekan bu aka? 23 bo'ladi. 23 savdo. Nechi deyapsiz o'zingiz? Biz 25 deyapmiz. Ana barodarон aziz, chorimi panji? Choru, choru. Ha, guspandi choru budast, nas 2500 сум. Ushlab turayotgan odam emas siz aka. Ana 2500 mega bozor. 2300 сум narx kardast. Hozir savdo dora. Kattalari-chi? Kattalar. Barodarон aziz, гӯсфандои нас 2100 сум сар мешудааст то 2600 сум. Дӯстон азиз, савдо шудааст 1450 сум. 1450 савдо шудааст. Баррачо 1250 сум будааст, бо арзон мешудааст. 1250 мега бо савдо мешудааст. Nechidan qildi bilan bozor? Bir joylik, ha? Ana yakchoya, 4ta yakchoya 1125 somon kardast nadodast. Ha? Ana do'stон aziz, ijada barracho budast. Ana 1000 suma, 1100 suma, 1200 suma. Hali bozor bo'lyapti. Ha, mana ularni o'ynaysiz, maydalarni o'ynaysiz. Chiqayotganini olib reklama qilma. Ha, shuni aytaman-da. Qani O'zini ham oling-da. O'zini ham oling, taylab oling. Qirqishni bilmagan odam kesmasa ekan. Ha, bularni ham olmaysizmi? Hozir hozir ayt. Nechi pul bo'ldi qaychi? Amaki nechi pulda? Yo'q, u beshovini. Ana barodarон aziz, ijada barasho budast 1200 сум сар мешудааст то 1600 сум. Beriga nima qildi? Qaychi qilgan. Qaychi, ha, yungini olgancha. Duo bergan bo'lsa ayda. Nechi puldan bular? 13 ta. Qarasammi ham qo'y. Ha, do'stona ijada barasho budast 1300 сум. Bular bozor nechidan qilibdi? Qo'yrasan ko'rmaysan. Ha, bozor 900 somon narx karda. 1300 mega bozor 900 narx karda. Bunisi 14 deyapman. Ana do'stona aziz. 1600 сум. Bu nechi qildi bozor? Qanday bo'lyapti? Bozor 12,5. 1350 сум narx karda. Ana inash 1400 сум budast, bozor 12. 1250 сум нарх кардааст. Пулиси чи мана катта? 1500 сум бозор нарх кардааст, нархаш 1700 сум. Ана бародарон азиз, иҷода баррачаҳо 1000 сомонӣ будааст, бо арзон мешудааст. Ана бародарон азиз, иҷода дута баррача 1100 сумӣ бо арзон мешудааст. Ана иҷода сар мешудааст 1300 сум, 1400, ин калон 1500 сум будааст. Bu tomon nechi pul ekan? Bu tomon ham shu, ha? 1300 то 1500 сум будааст. Мега бозор. Мега бозор. Лучший обзор. Qildimi bozor? Nechi qildi? 15,5. Ana 1550 сум бозор нарх кардааст, нархаш 1700 сум. Ана дӯстон азиз, иҷода барачаҳо будааст, наз ҳамаш як нарх 1300 сум будааст, бозор 1100 сум нарх кардааст. Bloger bilaman emas.